Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga payshanba Norindamiz, do'stlar, Damas birdan qatordamiz. O'tgan hafta Damas birdan obzor qilmadik, do'stlar, nimaiki ozgina ishlar ko'payib ketib qolib, Nexia birlar, Nexia ikkilardan obzor qilib ketaverdik. Xo'p, bu safar xudo xolasa Damas birlardan obunachilarga. Biz ashaddiy obunachilar bor, kuzatib turadi xon. Damas birlar uchun. Shular uchun xudo xolasa obzorlar qilamiz, layklar bosib поддержка qilib tursa. Aka, yillar necha edi? 98. Do'stlar, 98. Yaxshi holatda, to'rttala yaxshi yumshoq balon. Aka, dehqonchilik sizda bu, a? Yo tirikchilikmi? Dehqonchilik desa ham bo'ladi. Ha, dehqonchilik o'zingiz meni yurgan. Xo'p, general chiqadi numeriga. Xo'p, motor ходовой, задний мост qanaqa, aka? Чётко aka. Задний мост ozgina ovoz. Xo'p, motor ходовой yaxshi, задний мост ida ovoz bor, do'stlar. Yaxshi holatda. Xo'p, polilar tashlab qo'yilgan, do'stlar. Чехол larni qilib qo'yilgan. 481 ming пробег, endi пробег ni aytib o'tib, обязательно, xudo xohlasa. Ilojini boricha. Bu стойка lardan bir qator chiroyli обшивка qilib qo'yilgan. Xo'p, akalar. Assalomu alaykum. Charchama. Xo'p, pol holatlari. Aka, numeri general chiqadimi buni? Chiqadi. Chiqadi, aytdik-a. Narxi nechi pul edi? Yengilroq ayting obunachilarga. Sotaylik, qutulaylik bundan. Xudo qilsin, kelishamiz, aka. Nechi pul narxi? 1400 lira. 1400 kam bu. Hop, bir 600-700 dollar pul olib kelsa, variant qilib yuboramiz 5-6 oyga. Любой yo'li bor, aka. Ya, bundan keyin sog' bo'ling. Do'stlar, barter 500-600 pul borga variant ham bor, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Raqamlarni olamiz, aloqa chiqarasizlar. Aka, telefon raqam. 50 aka. Hop, 50 718 718 0504. 0504. Do'stlar, aloqa chiqinglar, xudo xohlasa chiroylab narxi berishadi. Aka, sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Aka, yillar necha edi? 99. Ya, assalomu alaykum. Hojiboy, qo'l ushlab qo'yalik. Do'stlar, 99 yashil rangda, to'rttala charm yumshoq balon. Xo'p, aka, motor ходовой, задний мост qanaqa? Hammasi yaxshi. Xudo xohlasa, hop, kamchilik endi bo'lishi mumkin, yangi mashinada ham bor endi. Bir qator ko'rsatib olarsiz tekshirib. Shuncha bo'lgan shekilli. Xo'p, poli tashlab qo'yilgan, lelona qilib qo'yilgan, чехол lari bor, do'stlar. 757 ming пробег, do'stlar. Стойка lardan bir qator обшивка qilib qo'yilgan chiroyli. Salon holatlari yaxshi mana. Краска si nechi foiz, aka, endi? Bir qator endi обзор uchun so'rab qo'yamiz ma'lumotlarni, aka. Краска bir 30% bor bunda. 30% bor. Tashkent numeriga ham general chiqadimi? Generalda chiqadi, variant barter bor. Narxi nechi pul, aka? 20 million. Do'stlar, 20 million so'm kami bor. Aka, bundoq kanalim variantlik 10 million pul berganga kelishib qolamiz. 10 million bersa, variant qilib yuboramizmi? Boraveramiz. Xo'p, do'stlar, 20 million kam bor, kelishasizlar, 10 million bersa, eqini variant qilib beradilar chiroyli. Bu yili nechi yil, aka? 99 mana yashilidan, do'st, ko'kidan. Balon holatlari o'rtacha, ko'rib turibsizlar, dehqonchilik. Mingana. To yangisini olguncha buni eskitib, чётко lar bir qator qarab, nima deydi, ishlarini ham bosib yuborasizlar. Motor ходовой lar yaxshimi? Задний мост qanaqa, aka? Nomiga ovoz bor. Ozgina. Xo'p, 80 dan keyin, 70 dan keyin chiqadimi? Xo'p, 70 80 dan keyin ovozi bor задний мост nomiga ekan, unaqa ko'p emas. Xo'p, generalni beramiz, a, numeriga. Narxi nechi pul? Yengilroq ayting endi buni. Sotaylik, qutulaylik. Bunisini bor, mana 15 million deb yuboramiz. 15 million kami bor. Kami bor. Xo'p, 5 million beradi, kelishamiz, variant qilib yuboramiz. Kelishib yuboramiz. Gap yo'q, aka, sog' bo'ling. Aka, bomba qilib bo'ldi bozorni. Xo'p, bunga ham variant, bunga ham variant qildi. 20 million kami bor. 10 million bergan variant, buni ham 5-6 million bergan variant. 15 million so'm kami bor, do'stlar. Aka, telefon raqam 93lik. 93lik 059 059 31 69. 31 69. Aloqa chiqing, akadan ikkita oldi. Aka, joningiz sog' bo'lsin, aloqa chiqishadi. Assalomu alaykum. Qo'yalikmi? Yo'q, qora aka. Ko'rinmaysiz. Hojiboy, yillar nechi? Aka, mana shuni обзор qilib olaman, maylimi? Xo'p, do'stlar, 2012 mana aka. Cho'chqa Damas deydi, biz Namanganda endi shunaqa minaman deganligi. Заводской. To'rttala yaxshi yumshoq bo'lon. Motor ходовой lari qanaqa, aka? Задний мост ovoz yo'q bo'lsa kerak, xudo xolasa. Aka, ideallarni sotadilar, chetib chetib olmay. Tirikchilik qiladilar, lekin yaxshisini sotadilar uni. Xo'p, yaxshi puli tashlab qo'yilgan, leloni чехол lari bor. Стойка larni qator обшивка qilingan salonlarni ham. Yaxshi holatda, do'stlar. Yurganlar 295 ming ekan, a? Halol, xudo xolasa. Benzinga ham yuradilarmi, aka? Gaz benzinga xudo xolasa yuradi, do'stlar. Salon holatlari. Gen chiqadi numeriga. Numeri generalni bor. Qanchada o'tdik? 3400. Voy, mashalloh. 3400 dollar kami bor, do'stlar. Variant qilamizmi? 1000 1,5 ming pul borga. Oldingizga o'tmasam bo'lmas shekilli. 1000 1.5 ming puli bor, kelishiladigan variant bor do'stlar. 3400 kami bor. Telefon 2000. Xo'p, 2000 puli borga variant. Telefon raqam. 91lik 293 11 1151 a? Hop, sog' bo'ling aka, aloqa chiqishadi. Hojiboy, assalomu alaykum. Nima qilib qutultirammi, Damas sotaverammi? Yillar nechi? 97. Xo'p, do'stlar, 97 ekan. Hojiboy, mana yaxshi, to'rttala yaxshi yumshoq bola, ammo balonlari yangi holatda edi mana. 1 yil, 2 yilga pastda endi yaxshi nima qilsanglar, xizmat qilaveradi xudo xohlasa. Hojiboy, motor, ходовой, zadmos. Motor, ходовой hammasi dik zadnimoskacha jim. Jim xudo xohlasa. Xo'p, motor ходовой zadnimoskacha jim ekan do'stlar. Bunaqasi bo'lmaganmi Damas birlarda? Polik chexollari bor mana Hojiboy. Lekin Hojiboy ham tirikchilik qiladi, yaxshi mashina sotadi mana. Xo'p, stokelari. Orqadan ko'rinishlari. Hojiboy, generalni chiqadimi bu nomerga? Любой dokument chiqadi. Dokumenti muammo yo'q. Qancha so'rayapti? Yengilroq ayting endi. 11,5 million bo'lsa berib yuboraman. 11,5 million so'm So'm. oxiriga taqalgani. Qolgan. Gap yo'q. Telefon raqam. Boshqa gap so'z sig'madi. 93 93lik. 201 51 39. 93lik 251 201 201 51 51 39. 39. To'xtang Hojiboy. Bittasini bitta narsa so'raymiz, so'kmas. 7 million beradi yaqin variant qilib yuboramiz. Yo'q, naqd. Faqat sotamiz. Ha, naqd. Xo'p, 11,5 million so'm kami bor do'stlar. Yo'q, kami bormas. Yo, so'm oxirgisi. Ha. Qo'yalimi aka? Kimdan malus qo'yalimi? Yillar nechi? Xo'p, 2000 Pulisimi? Voy, anani ketadi. Pulisi 2013 dedingiz-ku. Xo'p, 2013 ekan Maloshin rangda do'stlar. Xo'p, qaysi mashinasi bu 20? Sirdaryo. Sirdaryo mashinasi ekan do'stlar. Salon ideal ekan do'stlar, haqiqatan lekin. Yaxshi. Leloni qilib qo'ygan chexollari bor. 402 ming probeg. Yaxshi holatda. Generalni chiqadi? Generalni сразу, ha, nima? Xo'p. Dokumentda muammo yo'q, generalni sani generalni оформить sani оформить. Narxi nechi pul? 3 ming kami bor, ishlashing. 3000 kam bor. Kraskasi tozami? Qanaqa endi buni? Kraskasi bir 20%. 20% bor. Do'stlar, 20% bor 2012. 3000 dollar kami bor do'stlar. Mashina saloni ham ideal ekan lekin. 12. Xo'p, variant ham qilamizmi? Bir oy 2 oy. Yetmay qolgan 1 oy yarim oy, a? 2012 olsa, Ha, 12. bu 2013 da aytgancha? 13. 2013 uzr olma. 2012 bo'lsa do'stlar. Kraskasi nechi foiz buni? 20% yaqin kraska ekan ular do'stlar. 2012 yaxshi va korpolik, to'ligi yaxshisidan. Leylon chexollar tashlab qo'yilgan. 666 ming probeg ko'rsatyapti. Xo'p, audio sistemalar tevaga uстановка qilib qo'yilgan, stokilar bir qator ashyo qilib qo'yilgan do'stlar. Yaxshi holatda. Orqadan ko'rinishlari do'stlar. Buni narxi nechi pul? Narxi. Narxi 3 ming kami bor. Buni ham 3000 kam bor. Bunga ham yetmaganini bir oy yarim oy gaplashamiz. Ha, Hop, telefon raqam 93. 93lik 821 93 821 81 41. 81 41 do'stlar aloqa chiqinglar. Birashkadan ikkita oldik. Xudo chiroyli narxi beradi. Mashina ideal ekanmi? Sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Qo'yalimi buni? Xo'p, do'stlar, davom etamiz. 2019. Pulisi. Kraskasi nechi foiz aka? Xo'p, 2019 kapalak orqa kirlosida endi. Orqa u tomon kapalak orqa kirlosi kraska bor ekan 2019. To'rttala yaxshi yumshoq bo'lon do'stlar. Motor ходовой zadnimoz qanaqa aka? Yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, motor ходовой zadnimozi do'stlar, ovoz yo'q, yaxshi holatda. Polik chexol lelonimiz bor. 192 ming probeg. Xo'p, stokilardan bir qator ashyo qilingan lekin yaxshi holatda ekan. Pul arzon bo'lsa bo'ldi bizga endi mana ekan. Orqadan ko'rinishlari do'stlar mana. Aka, narxi nechi pul endi? Narxi Yengilroq ayting, obunachilar maza qilib sizni olib ketishsin. 4200 bo'lishimi yo kamimi shu? Ozmoz sunnatiga o'taylik kanaldan chiqsa. Xo'p, 4200 ozmoz sunnatiga o'tib beriladi. Aka, bir 2000 2,5 ming pul borga variant qilib yuboramizmi? Xo'p, 2000 2,5 ming pul borga kelishilgan muddatda endi variantini muddatini aytishmayapti. Xudo xohlasa aloqa chiqarsa raqamlarni olamiz. Aka, telefon raqam 99lik 363 1490 a? Aka, aloqa chiqishadi, xudo xohlasa. Bilasizku biz kanal. Avto TV aka YouTube'da. Xo'p, Damas burlarni olishda, mana shu pullar arzonlar olishda davom etamiz. Xo'p, buni qo'yalimikin, qo'yalimi aka? Bunisi kimdan bunisi qo'yib yuboralimi? Qo'yalimi? Yillar nechi? 97. Sotamiz, qutulamizda, to'g'rimi? 97, to'rttala yaxshi yumshoq balon, balonlar yangi ekanmi? Xo'p, motor hadovi zadnimoz ayting aka. Eng yaxshi bir bilan ikkita ovoz bor aka. Ochiq oydin. Zadnimozchi. Zadnimoz jim. Xo'p, motor yaxshi, zadnimoz jim. Korobkada 1 bilan 2 ovoz bor. Ovoz bor. Chiqib ketib qolmadimi ham? Yo'q, yo'q, chiqib ketmaydi. Sal ovoz bor ovoz. Xo'p, 1 bilan 2 da Hojiboy o'tib olaylik. Xo'p, 1 bilan 2 da ovoz bor. Polik chexollari bor do'stlar, yaxshi holatda. Aka, dehqonchilikmi sizda? O, dehqonchilar keladi. Namanganda ikkita rang bo'lsa, bitta rang mana shu. Gap bo'lak. Xo'p, Namanganda ikkita rang mana shunaqa bo'lib bittasi mana shu ekan, shampanse. General chiqadimi? Xo'p, balon holatlari mana yaxshi holatda. To'rttala sizlar bemalol bir yil kelgan xizmat qilar. Narxini arzonroq ayting, sotib yuboramiz. Aka, 12 million so'rayapmiz. 11 million bo'lsa beramiz. 12 million so'rayapmiz. Kami bor endi. 11 million bo'lsa, Xo'p, oldini kesmang aka. 12 million kam bor deylik. Bo'ldi. Sizga endi bozorda sotmasangiz aloqa chiqsa yengilroq qilib berasiz. General chiqadi, ha? Chiqadi. Generalni prostoy. Aka, 5 million, 6 million puli borga. Variant naqd qora. pul. Naqd. Naqd pul. Telefon Ko'proq bo'lsa ham naqd pul. Telefon. 99 99lik. 531 531 48 48. 48 48. Xo'p, 97. demoqchiman, pulini narxini kesmoq 12 million kam bor. Siz bu yerdan olib chiqib ketganingizdan keyin balki siz 10 millionga sotarsiz endi. Endi hech kim narxiga yetmagan, xudo xolasa, o'shanga aytganim. Xo'p, do'stlar, aloqa chiqinglar, xudo xolasa aka chiroylab qilib beradilar. Xo'p, aka, sog' bo'ling. Aka, qo'yib ketaymi? Yillar necha ekan? Yillar 98-yil. 98. 98. Motor qilingan. Motor yangi qilib qo'yilgansiz. Adolar yaxshi aka. Zadnimoz korobka anaqa aka. Zadmoz korobka yaxshi, ovoz jijja bor, unaqa strashni emas. Xo'p, motor yangi qilib qo'yilgan, zadnimoz korobkalar jijjagina strashni bo'lmagan ovoz bor do'stlar. Xo'p, poli tashab qo'yilgan, chexollari bor обязательно mana. Audio sistemalari yaxshi. Yurgani 453 ming ekan tablosida. Endi yaqinda tekshirib olarsiz. Xo'p, stokilarni ham bir qator ashishga qilingan mana. Salonlar ham yaxshi holatda. Gaz balloni 2030 yil 2033-yilgacha. Xo'p, aka, dokumentda xudo xohlasa muammo yo'q, general оформить любой dokument chiqadi. Xo'p, dehqonchilikmi sizda bu? Dehqonchilik. Xo'p, tez obzor qo'yib yuboryapti shekilli chamanni. Lekin mana bergan urushni gayida o'rtacha oddiy endi yursa kerak Toshkentga ayrim ko'chalarga kirmaydi. Puli qancha? Puli 15 million kam bu. 15 million. Beqis so'mga buyib ketdi obzor ham do'stlar. 15 million so'm kami bor. Aka qarang. Variant qilamizmi? 7 million, 6 million puli bor kelishamiz narxini. Bir 7 million pul bersa. Variant qilib yuboramiz yaqini. Yetmay qolgan. Xo'p, bir oy yarim oyga kelishilgan muddati variant bor do'stlar. Telefon raqam 93lik. 93lik 105 105 75 84. 75 84. Aka aloqa chiqishadi. Xo'p, do'stlar davom etamiz. Shu tomonda bor ekan Damas birdan. Aka qo'yib ketamiz. Assalomu alaykum. Yillar nechi? 2000 2005 2001. Xo'p do'stlar, 2001 ekan. Elegant 13 balon. Yaxshi yumshoq balon. Lekin diskalari ham yaxshi holatda uni. Nimaga diskalar yaxshi qilindi? Hop. Xatovoy korobkalar, mos, jim. Ishqiboz bo'lib qoladi mashinani mingan odam. Bir qo'l mashina. Oladi meni xudo xolasa. Bir qo'l mashina. Hop, bir qo'l mashina, motor, hadovoy, zadnimoz korobkalar jimagan do'stlar. Endi nima deydi? Egasi aytgandan keyin lauz erkak kishida. Hop, polik chexol leloni bor. Yurgani 922 ming ekan, lekin Yo'q, nima? 592 ming, 592 ming halol. Biri bular ichkarida bo'ladi. Bo'ldi, hop. 592. Hop, aka, benzinga ham yuradilarmi? Benzinga 7,5 ta rasxod qiladi aka. Xo'p, benzinga ham расход bor. Yarimta yuradi. Narxi nechi pul buni? 30 million kam bor deyapmiz. So'rashaveradi. Kraskasi nechi foiz deydi? Orqa kiringlarni tagida bor, qolgan yeri родной. Xo'p, uch tomon orqa kiriladi, ha? Mashina bor. Xo'p, qolgani родной. Родной. Xo'p, do'stlar, родной ekan. Qilingan, hani. Xo'p, nomeriga generalni bor, to'rttalar archa yumshoq balon, elegant diska. 30 million so'm kami bor, ha? Kami bor. 15 million bersa variant qilib yuboramizmi aka? Kelishamiz, 15 million beradi. Naqd pul kerak. Sira zarlab qolganiga olib chiqdik, minib turgan mashinamiz. Xo'p, naqd sanadigan yengil beramiz, xudo xolasa. Beramiz, xudo xohlasa. Telefon raqam 50 lik. 50 lik 997 997 71 15. 71 15 ha? Aka sog' bo'ling, aloqa chiqishadi. Xo'p. Do'stlar, davom etamiz. Pul arzonlardan qo'yib ketamiz. Kanal bu, biz ham o'zimiz ham ko'rib. Aka Avto TV uz YouTube'da. Avto TV uz lotin harf yozasiz, ikkita chiqadi, ikkalasi ham o'zimniki. Ikkinchi kanalda bu, birinchi kanalda Lacetti, Nexia, Cobalt, Sobatlarni obzor qilganmiz aka. Obuna bo'lib qo'ysangiz, har bozor yakshanba, payshanba qo'yib boramiz aka. Xo'p, sog' bo'ling aka. Xo'p, do'stlar, Matizlarga ham o'tish harakat qilamiz. Kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Matizlar qator ko'tib ketadi. Xudo xolasa.